ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. San'atkor uyquda ham go'zallik yaratadi. Podpiske basıp koyamız. Eğer zor çıksa, komentariyede zor kaldıramız. Kanı ketti. Bana korup durganize burasını çizilgen. Komentariyede o sıfkırızı basıp kaldıramız. Selamun aleyküm aziz yurttaşlar. Şimdi hizmetli gelebilse, direkten yazamız. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turganingizdek rasm chizolman. Birinchi va uchinchi marta turgan odam sizdan qarz jo'natib qo'yamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, juda ham xursandman, aktiv bo'lamiz va shunga o'xshagan rasmlar kerak bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiramiz. Bu rasmlarning narxlarini kelishilgan holda razmerlar narxi bor va videoli kerak bo'lsa, shunga o'xshagan boshidan oxirgacha videoli kerak bo'lsa men sizlarga qilib beraman albatta va kelishilgan holda chiroyli narxlar bu sizlarga manzur keladi degan umiddaman va hoziroq kommentariyaga yozamiz deb plus tugmasini bosib qo'yamiz va men sizlarga alohida lichkangizga o'tib yozaman. Kimga kerak bo'lsa shoshilamiz, hoziroq jo'natish tugmasini bosib yaqin insonimizga jo'natamiz. Mana ko'rib turganingizda bitgan holati. Endi baho berish sizdan, ijod qilish bizdan. Va shoshilamiz, jo'natish tugmasini bosib qo'yamiz do'stlar.